Barchaga salom, sizlar men shu Shoh Gamingman, do'stlar. Kutib turganingizdek, men horror olyapman Robloxda faqat. Oldimda Aura bor albatta, ya'ni Betu. Salomlashib qo'yamiz. Salom barchalarga. Do'stlar, sizlarni tabriklayman. 30 ta bo'ldik. Ha! 130 ta bo'ldik. Har bir kunda 12 13 ta odam obuna bo'ldi. Да, ko'z temasi, iloyim do'stlar, shu 200taga yetib olsak yaxshi bo'lardi. Horror videoni boshladik endi, ketdi. Bu horror videoda qo'rqib qo'yishinglar mumkin, ha. Bir marta man shunaqangi qatl qo'rqganimni. Aytgancha, oldimda hatto Abdulloh kam bor. Abdulloh. Barchaga salom. Iya, keling yuri. Bitta birov so'raganda, horror video oling deganda, hop dedim va man olyapman. Faqat Robloxda Minecraft olishimni xohlasanglar, плюс qoldirib ketinglar Minecraft olishim. Minecraftdagi hatto uncha qo'rqinchli emas. Mana ham. Да. Do'stlar, Minecraftda ham qo'rqinchlisi bor, faqat uni topish kerak, masalan, xarid, to'g'rimi? Do'stlar, faqat qo'rqayotganlarda yopib tashlamanglar. Va bunaqa yozishmaydi. Jota txere kelyapti. Kelyapti txere. Bu anta safe house bo'lsa kerak, yur. Ya jota qat. Shop oldi ekanmiz. Yo'qlardan katta o tower oldi. Obrazsiz to. Txerekmi? Orqaga qarab yur. Uchi pistirma qiladi txerek. Obunalar kesinglardan chiqmasin. Do'stlar, bitta qo'rq. Kelsa txerek qo'rqitamiz. Obuna bilan like so'rab qolamiz. Ha, man undan keyingi Jennyni 3-qismi chiqishi uchun mana shu videoga 15 ta. Yo 10 ta like yetadi. To'xtanglar, 4-qismi degani. Chunki 3-qismi biz съёмка qilganmiz va Bir kunda, 3 kunda, 4 kunda chiqadi. Mana shu videodan keyin soat Chiqadi. ровно 4da chiqadi. Chunki ertaga bu video chiqadi albatta. To'g'ri chiqadi degan chiqadi. Ya nima bo'ldi? Amal. Amal. Unda adventure to'g'ri topish kerak endi. Mana yoqqa anaqa bo'lishi ham mumkin. Nimada anu otib, Safe house. Ha, anu otadi-ku, fiu etib. Ha, ta. Fergun. Hop. Topdim. Qani, ol. Hadil, do'stlar. Mana shu man rosa sababga man shu yerda hech narsadan o'tib ketganlar, olmaganlar. Ketdi endi Obriston, mani orqamdan yugur, Obriston to'g'riga boramiz. Nima qilay? O'sha yerda bekinamiz. Do'stlar, qo'rqmaymizmi? Endi nima qilamiz? Hech qo'rqitaylik, qo'rqinchliligini bilsa. Qo'rqitamizmi? Unda kech payt bo'lishini kutib yur ayoqqa. Do'stlar, kimligini bilasizlarmi? Bu txerikki bu yoqqa, bu yoqqa Behruz. Do'stlar, qo'rqib ketsanglar, Qochgin Behruz, chiqishi bilan yetaman o'zim. Qochamiz deymiz. Yur, orqamdan yur. To'xtang joyingizda. Qo'rqsa akamni, akam aytyapti chunki qo'rqdi. Kishi to'g'ri keling. Voy, chichqonsan. Ketdi umuman endi. Mana man. Abmesi to'g'ri oldidaman mana. Manasan bu yoqqa. O mana ham mikrofon o'ynayotgan, chunki mikrofon. Да, ketdi, yugur. Ko'p mana yerda bo'ladi. Mana shu armiya to'g'ri qoldi, ko'p shatda bo'ladi. Yo'q, men Kiyevdan chiqqanda qochamiz. Ke. Uzoqroq turib, сразу kelib ko'tingni ikkiga ayiraveradi. O'sha Abriston to'g'riga qochamiz, yuguramiz. Mana yerda turli do'stlar, uni qo'rqmang, shuni va deb Yo'q, unda. Ha, mana shu yerda turamiz, bu agar oldiga borsa bizani o'ldirib qo'yadi. Endi mana qarab turib. Kech payt bo'lishiga 1,5 minut bor. Xo'p, do'stlar, kech payt bo'lguncha biz sizlarga aytib turamiz. Post qo'yganda men kallang o'rasir. Bitta post qo'yganda horror video chiqsinmi yoki Jenny haqida yoki Roblox haqida dadam horror deyishdi. Horror oldim mana. Faqat Robloxda. Do'stlar, men bitta qilib tashlab qo'yay, chunki kechqurun kayf qilib. Kallangni uraman hozir. Do'stlar, ko'rdinglar Jenny mod qanaqa zo'rligini. Короче, 3-qismi chiqadi. Qachon, do'stlar, albatta mana shu videodan keyin. Mana shu videodan keyin chiqadi. Xo'p, bo'lmasam do'stlar, kanalga yetgancha obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Unda men yig'layman. Voh, voh. Короче, kech payt bo'lguncha sizlarni ovora qilmaymiz. Kech payt bo'ladi hozir. 1, 2, tadam, 3. Tayyor. Endi bu yoqqa kelib ke. Kutamiz mana bu yoqqa. Kutamiz. Do'st, bu yoqqa anaqa Behruz mana. Hozir Txerek Remastered chiqadi. Qochish kerak, do'stlar. Txerek Remastered. Qarab turing, qo'rqib tushishimiz kerak-ku. Yo o'zing qil. Hozir yomon chiqadi bu Txerek Remastered. Bir, ikki, ikki yarim va Txerek Remastered keldi. Qochish kerak, do'stlar. Txerek Remastered. Ovuri. Qochish kerak. Do'stlar, Txerek Remastered ko'rdinglar. Endi, do'stlar, endi hozir bir minut, do'stlar. Do'stlar, o'lib ketdim mana, kechiringlar. Do'stlar, men o'yindan chiqib ketdim. Anaqa nima edi hozir? Xo'p, do'stlar, qaytdik va Txerek Remastered qani? Do'stlar, kechirasizlar, men o'yinga chiqib ketdim, zaryadga qo'ydim, chunki qo'rqib ketdim, shunaqangi qattiq. Men ham qo'rqib ketaman, do'kim yetmayapti. Txerek Do'stlar, Remastered. bular hozir oddiy chiqib keldi, bular o'zi oddiy chiqib kelishi. Do'stlar, ketayotganinglarda oldinglardan allaqachon chiqib qoladi. Do'stlar, shota qotib. Hozir Faqat sal nosozliklardan keyin qaytamiz, do'stlar. Yo'lamiz. Do'stlar, yana o'lib ketdim men qaytganimda. Xushas so'ramiz, do'stlar. Biz qo'rqqanimizdan sekin ertalab yoqmoqchi anaqani. Okey. Ash. Do'stlar, telefon otilib, tumalab tushdi mandan emas. Xo'p, что-то Txerek. Qo'rqonman, dabla. Ash bim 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 ash bim bim. Do'stlar, sizlarga bitta gapda. Qaranglar. Kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'p, do'stlar, qaytdik. Xo'p, endi ko'ryapmiz, do'stlar, hozir biz ketamiz. Qadamlar. Behruz ko'rib turibdi hozir o'yinni. Qo'rqinchli hozir bu o'yin. Juda ham Qiz ketibdi qo'rqinchli. telefon. Ha, qiz ketib turibdilar. Instagramda bitta qiziqmaslik uchun bitta narsa bor, deyishadi, yoqib qo'ysangiz вообще qiziqmaydi Instagram. Ha, aytaveradi ular. Manda o'xshagan ekan, qizimagan 2 soat. Farqi yo'q bizga, короче. To'g'rimi, to'g'rimi? Do'stlar, kanalga obuna bo'lib tashlanglar, xori bo'lib ketyapti hozir. Yes, birodar. Anaqa o'zidan o'zi chiqib qolsa, biz siyib yuborishimiz mumkin, do'stlar. Qat bu escape. Xo'p, do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, iltimos. Mana nima? Bilmadim. U terakka o'zi eshitilyapti. Nima balo bu? Anu keladisi. Ha, o'shani anaqasi. To'pponchani anaqasi nima? Koordinata. Kompas kerak bizga. Bu bilan bilmaymiz. Kompas, undan keyin anaqada kompas olib qidirishga harakat qilib ko'ramiz. Uni ham agar unga kerak bizani o'ldirib kotimizni 5 millionga ayirib ketmasa, cha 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 o'ldi. Ha, mana shu yerda bo'lar ekan. Demak, mana shu yerda beskap shunga ham kerak ekanda, Behruz. Mana shuncha kundan beri tixirek o'ynab bilmagan ekanman. Xo'p. Tixirek qani? Ana boshqa joy anaqaga boraylik endi. Tamam. Boshqa joylarga ham borish kerak, do'stlar. Mana shu koordinatalar zo'r ekan. Do'stlar, men Txeretga yaralishini ko'rganman. Bitta uchta odam o'tirib, Txeretga riz avtomobilida o'qiyotgan ta'sir qilmagan, chunki uni ko'ti katta. Txerek Remastered. A, bu o'yin nomi Txerek Remastered ekan va bu qissa topolmaslik Txerek Rem. Hozir anaqasini Yoki Tx emas, Zerek bo'ladi o'zi. Z X T E Do'stlarga keyin do'stlarga mana shu ruhdan chiqib ko'rsatib ketaylik. Yo, videoni oxirida ko'rsatib ketamiz albatta. Agar like bosmasanglar, bo'ldi, hech qachon o'yinlarning ismini aytmaymiz. Ya, unaqa nima, obunachilar. Hazil, like bosasizlar, man sizlar To'ppa to'g'ri, xo'p, qayoqqa boramiz hozir biz? Ana do'stlar, bunaqa joylarni tanishga menga o'xshayapti. Adashmasa qayerdadir anaqa bor, nima edi ismi? Mana shundan to'g'ri yursa. Ammo admin to'g'ridan to'g'ri yursa bo'lardi-ku. Obraz to'g'ri. Man do'stlar, sizlar ham qo'rqitmoqchiman. Okey, do'stlar. Xo'p, mani gapim yaxshi eshitilayotgan deb umid qilaman. Nimaga bunday bo'lyapti? Txerek o'lib qoldimi? Qabriston to'g'riga borib, safe house'ga boramiz. Nima qilamiz safe house'ga? Man do'stlarni qo'rqitmoqchimiz. Bo'pti, unda o'zing qo'rqitib bemalol. Bering. Ma, ol. Endi telefon mani nazoratimda emas, Behruznikida. Bo'txat. Hop. Oy. Oy. Do'stlar, powerbank ishonch mashina keladi. Xerik remastered boshqa joyda yuribdi, bu yerdan yur. Bu yerdan chiq, hali por atoch bo'lmadi. Pura tushuvdan ishonch keladi, chunki qo'yib. Ha, qo'ygan payt por atoch bo'lganda Chunki Xerik hakkalingga ko'ti katta deydi, ko'timizni ikkiga buklaydi. Qarang. O't xerik o'rtalarga borish kerak, centerga bor, centerga. Давай. U eng ko'p center yo'q, anaqada bo'ladi. Katta narsa bor-ku, uzun nima edi oti? Ana katta uzun mayoq bor-ku. Do'stlar, qo'rqitdi. Hop do'stlar, bu yoqqa, bu yoqqa. O'ldirib. Hozir do'stlar 1 minut. Hozir do'stlar nima bo'layotganda? Fonar yo'q, o'rtaga bor. Do'stlar, o'ynayotgan paytim yonimda qanaqadir qo'rqinch chiqib qolib, kulib qo'ydi. Chacha videoni o'chirib turdi. Mana buni ko'tini ichiga kirib ketdi. Baqirganimda eshitmadi. Yo, eshitdilar-ku, video yo'q, voy biladim. Xerik remastered qayerda ekan? Katta katta. Nega aynan video yoqamda chiqmaydi? Xerik remastered ko'rib. Sen faqat chetda yuribsan-da, o'rtaga bor, kimni topding? O'rtaga. Al-Nasr. Do'stlar, O'rtaga yugur, mana shu to'g'riga yugurgin, Xerik chiqadi. Men mingga ming kafolat beraman. Ket Xerik ko'tini mingga ayiradi mana shu Behruzni. Men Xerikka ishonaman, Xerik o'zi qani. Xerik remastered safe house. Safe house'dan o'tib ket. Voy, ertalab bo'ldi do'stlar. Ko'psi, ana ko'psi orqali nega aytayman? Aniq bo'ladi. Xo'p do'stlar, 1 minut. Xo'p do'stlar, mana qaytdik va kech payt bo'ldi va sizlarni qo'rqitamiz va tugatadi. Chunki уже vaqt bo'lib qoldi, biz ketishimiz kerak bitta joyga. Survey night. Bunga qaramay turing, uzoqqa borib anaqa turing. Yo'q, yo'q, yo'q. Qo'rqish kerak, do'stlar. Mana o'zi qo'rqiradi mana shunday ham. O'ldirib qo'ysa yomon qoladi bu. Chiqadi o'zi xeyr. Tamam, o'ldirgungacha 2 3 3. Choraga. Xerik remastered. Xerik remastered. Do'stlar, Xerik nima qilyapti bu? Katta do'stlar. Bo'ldi. Sizlarga o'yinning nomini aytib Mana do'stlar, mana Txerik remastered. Mana Txerik remastered. Mana shunga ko'rib bemalol o'ynashinglar mumkin. Bo'pti hammaga. Bo'layni Kallangga uraman hozir. To'xtanglar do'stlar, agar kimdir menga duret tashlamoqchi bo'lsa, agar Roblox o'ynasanglar, biz sizlar bilan birga o'ynashim mumkin. Mana nikim Kapita, Kapita 7127. kapita. Barchaga xayr. La Like, obuna bosishni unutmanglar. Do'stlar, agar obuna va like bosib ketdim deb anaqaga nima edi, kommentariyaga yozib, niklarni yozib qoldirsanglar, biz hammasiga duriza tashlab anaqa Yoki o'zinglar menga tashlaysanglar, kanishni olaman. Obunachi faqat kommentariyaga yozib ketinglar, like bilan obuna bosdim deb. Ha, kemasiga duriza tashlandi deb yozib qo'ysanglar bo'ldi. Barchaga Xayr, bye bye. Do'stlar.